Assalomu alaykum azizlar. Bugun Samarqandga turist bo'lib keldim. Qo'ldan kelgancha uyoq-buyoq ikkita joylarni senga qilib sizlarga ko'rsatib beraman. Men professionalni gitmasman. Amir Temur, Bibi xonim masjidiga keldi. Hovli ham bahor bo'lib ketdi bugun. Bas. Albatta. Tegi kirib ko'rich. Ha, dom bilan baravarmi? Taxtada. Направление в сторону запада, в сторону Кремлы. Прямо сейчас мехрам называется. Это в оригинале все сохранено, консервировано внутри интерьера. Magnit tam bo'ladi yo prosto shundan. Magnit. Bular magnit emas. Bular Yeah.
qoldi deyala. Men tarixni uncha yaxshi bilmayman, o'shanga gitga o'xshab, undan sizga gapirib beraman. Hammasi bilan ham gapirib berayotgan bosqich chiqyapti. Bibi xonim, saroy mulk xonim maqbarasi. To'lasa ham bo'lardi. Ha? To'lamagim keldi. Samarqand bozorida aylanib yuribmanda, xuddi bizlarda Toshkentda yo'q narsani topadigandek. Xuddi o'sha bozor. Toshkentda turist. Akbar to'pisi. Neç bile kanka? 100 degandek futbol. Futbol ulug'ku. Odamlarni ayniqsa chetelliklarni, chetellar emas. Toshkentdan kelganlarni ammo yurib tez ish. Qaroqli. Charchayasizlar. Xolo deymi? Nima tsak? Toshkentdan farqi bilasizlarmi nima deb? Toshkentda hech kim bu yashat qilmaydi. Rahmat. Bitta любой joyga kelsam nimadir yedirib qo'yishibdi bor. Esli. O'zimizdan Farhod bozoriga o'xshagan bozor. Endi kiyim kechaklar ham bor edi. Shundoq. Maqbara ham biqinadi. Qaradinni oldiga kelsam Pepsi qo'yib beramanki. Bo'rin tishini sotdi.
O'zbekistonda bo'ri qolmagan, bular shuncha tish qatdan olyapti. Штейт койти джон. Куда он туристы он берет? А он будет стоять на пенчу. И ойти джон. Та инди пешком. Регистон я гарат питомс. Юрим мы зарей, сарка. Лерго! Ха, форсаж, форсаж, его не шутка. Чорсу галереяс. Платним тикин. Ha, boyga aytayotgan rasmimda dunyoda birinchi tweet nomer rasm mana shu bo'ladi. 1908-mi, 3-chi yildami? Mana ko'rasizmi, qozochadan kelgan, mongol bo'lganda baribir. Kelib chiqish emas. Kelib chiqish baribir mongol bo'lgan. Shunaqa tuyulyapti, bizning rasmda xuddi shunaqa ko'rinamiz. Yo'q. Ha. Bu semirganda prosta. Bizning ham hammamiz mana shunaqa xuddi shunaqa ko'zlarimiz biski bo'lib ko'rinadi. Mana semirgandan keyin. Ha. Tanidinglarmi? Qurilmani o'zi zo'r. Ha. Notmi? Hmm. Qanaqadir. Osh jinni qilib qo'yargan bo'lsa. Yana shakllari g'alati. Sağ oldu. Yıkıştırıp getirdi. Bizi hem köyünü yukarıya koşulup olalımız. O dikişen ötü git. Bu gelin ki öyle. Aşka Dalyo'dan gelişti bu. Senle şetti ziyaret kıganı. Aynen gene. Kirali kirali kadrıla kıganı. Bo'ldi. Professional ishlashyapti.
Kassası var. Kassası kapitolar. Bir de yuva götürse bırakın.